Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hammalarga assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Charchamadingizmi? Charchoqlar yo'qmi? Endi yo'lsam yolg'on. Bor, lekin charchoq bo'lmasa ish natija bo'lmaydi. Charchaganda natija bo'ladi. Bizning birinchi savolimiz shundan iboratki, o'tgan yili men muxlislarni yig'latmayman, tafakkur qildiraman. Sababi hayotning o'zi tashvishi yetarli degan edingiz intervyuyingizda. Bu yilgi konsertingiz nima qiladi? Yig'latadimi yoki kuldiradimi? Men qarang, tafakkur qilgan odam yig'lamaydimi? O'zini qilgan xatosidan yig'lab, birovdan o'pkalab yig'lamaydi. Yig'i bilan yig'ini farqi borda. Siz bilan biz ham masalan ko'p yolg'onni ko'rib, ko'p haromni ko'rib, ko'p haqsizlikni ko'rib, indamay kelyapmiz-ku. Baykodlarni ko'rib, indamay narsalarni olib yeb bolamizga olib berib ketyapmiz-ku. Vijdon qiynalsa yig'laysizda. Masalan, oddiy misol. Endi oilasida haligi tashvishi bor, boshqa bor, o'zini ko'rib qolsa bo'ladi-yu. Qo'shig'ida o'zini topib qolsa yig'lashi mumkin. Unaqa yig'iga hech kim qarshiligi yo'q. Biz masalan deylik, maqsad yuragini ezib, ana qilish emas. Maqsad dunyoda yashashdan maqsad mana biz paytlarda, men aytdim-da, biz paytlarda 80% qo'shiqlar yig'latadigan va hammasi ma'noli bo'lardi. Hozir ko'proq anaqa beramiz. Yoshlarimiz hozir ancha sabrsiz bu masalada. Dunyo chunki o'syapti-da. Nima deydi? G'ildirak juda ham tez aylanyapti. Zamon bobo kutmayapti bizni. Kutmayapti. O'shaning uchun yoshlar ham bir ilinib qolay deyapti, boshqa deyapti, lekin yoshlar ham o'zini topayapti, masalan, o'sha qo'shiqlar. Yig'lagan albatta yig'laydi-da. Agar yengil topsa, haligi yengillik tortsa o'sha yig'idan, yig'lasin albatta bunaqa yig'idan. Ma'no chiqadi. Yig'lab ko'zini yuvib, haligi betini yuvib, surmasini surkab ko'chaga chiqqan hayot davom ekanligini biladi. Eng keragi bugungi kunda men solishtirsam, bilmayman sizlar qanaqasi sotsial naproslar o'tkazasizlar. Men o'zim tekshiruv, nima deydi, solishtiruv o'tkazdim. Bizi paytimizda o'zini o'zi otib yorgan, o'zini o'zi osib yorgan, o'zini o'zi yoqib yorgan kim uchundir juda ham ko'p bo'ladi. Hozir juda oz. Qadr qiymatlaringizni bilyapsizlar yoshlar, bu eng keragi. Sevgi sen kimgadir qurbon bo'lish emas, sevgi senga xush yoqib, senga xush olib kelganda sevgi. Seni ozorlasa, estikina yig'i keladi yig'lasa. Agar farqiga borilsa, o'zini o'zi bu narsa qilmaydi. Eshikni mahkam bekitib qulflab, yig'lab yana pardozni qilib chiqib, yana hayotida davom oqtarib ketaveradi. Shuning uchun yig'latishma degan ma'noda shu narsalar bor farqida. Gulzibba, sizni har bir ashulangiz shunchaki yaratilmaydi. Har birida tarix bo'ladi, hissiyot, kechinmalar. Menga juda ham qiziq, Jahannam ashulangizni yaratishga nima majbur qildi? She'rni o'qiganimdan keyin endi mana shu nima deymiz? Passivni, aktivni erkaklar bor, masalan, deylik, haligi erkak bo'lib erkaklar bor, erkak sifat bo'lib ayol bo'lganlar bor, ayol sifat bo'lib buzuqchilikda yurganlar bor, erkakman deb ko'krak yurgan. Eshitib ko'rib kelyapmiz. Haqiqatni ko'ziga qarasak, voy, bunaqa narsani aytib bo'lmaydi. Ko'rib bunaqa narsa qilib bo'ladi-yu, aytib bo'lmaydimi? Biz uni ichida ko'rib yashab kelyapmiz. Aytishga majbur bo'ldim. Qachongacha? O'zimiz hamkasblarimiz ichida ham bor, boshqasi ham bor. Nechtasi qon topshirayotganda faqat vrachlar biladi, e'lon qilinmaydi. Yomon kasallar kelib chiqyapti. Hammasi shuning orqasidan. Nima uchun biz bolalarimiz buni ko'rib eshitish kerak? Nima uchun biz haligi yaxshi hayot ana не можем предоставить им хорошую жизнь deydi-yu. Nima uchun biz yaratib berolmayapmiz? Shu narsa majbur qildi. Nima shuni ko'rib ana qilish shartmi? Lekin bitta ular gunohkor emas. Oldin unaqalar bo'lgan. Asrlardan asrlarga kelgan. O'ylamanglar, bu kecha chiqmadi. Bor dunyo yaralibdiki, Lut alayhissalom qavmi, Ad qavm, Samud qavmi, hammasi shu suralar shunaqa qavmlarning ustiga tushgan. Lekin qaysi qavm baqiribdiki bu narsani ko'kragiga urib barbod bo'libdi. Baqirmaslik kerak. Bo'ladi. Haligi hayotda kami bilan tug'ilgani bo'ladi. Endi yoshlar xafa qilib qo'yishadi yoshligida, keyin borib anaqa qilib qoladi. Lekin uni baqirib ko'krakka medal taqib ko'chaga chiqib yurish shart emas. Hurmat qilib yur. Seni ko'rib indamayaptimi? Demak, sen jim yur. Chunki bu jamiyatni buzadi. Maqsad shu, aytishdan maqsad. Kimnidir kamsitish emas. Aslo va aslo bunaqalar ustidan kulib ham bo'lmaydi. Gapirib ham bo'lmaydi. Lekin ota-onalarga aytish kerak. Не надо стервозничать. Hammada o'ziga yarasha qiyinchilik bor. Butun ayol bo'lgan, butun erkak bo'lgan er-xotin bo'lib ham yashalmay, baxtini topolmay yurganlar ham ko'p. Ular kimga aytsin dodini? Hammada har xil tashvish bor. Hammani haligi kechirasizlar, qo'pol qilayotganda ularda haligi anaqasi bilan ovora bo'lib ularga e'tibor qilmaysiz-ku, ishtonning ichidagiga. Pожалуйста, mahkam tortib bel bog'da. Mahkam erkak bo'lib yuring.
sizni erkak qiyofasida ko'ryapmiz, erkak bo'lavering. Ayol qiyofasida ko'ryapmiz. Iltimos, ayol bo'lavering. Bizni o'zbekligimizga, bizni musulmonchiligimizga yarashmaydi u narsa. Chunki bizda din, urf-odat, din boshqa, urf-odat boshqa. Urf-odatlarimiz ham diniy urf-odatlarimiz bor. O'zimizning o'zbek urf-odatlarimiz bor. Juda qattiq bo'lgan. Men nechiga chiqdim bolalarim. Uyga borsam, akam haligacha boshimga ro'mol o'rab chiq dedi, gaplashmaydi men bilan akalar. Boshimga ro'mol o'ramasam, Marg'ilondanman. Buni qilib o'ramaymiz biz. Mundaqalarda biz o'ramaymiz. Men qabul ham qilmayman. U bizni o'rash boshqa. Bizni o'rash bunda qilib ro'molni orqasiga o'raydi-da, bunda oq ro'mol tashib olib, erkaklarni ko'rganda bunda qilib labiga tishiga qistirib oladi. Endi biz shu urf-odatda katta bo'ldik. Shunday ko'rgim kelib shekilli-da, shuning uchun aytdim. Hech kim aslo va aslo birovni haqorat yana qilishmas. Himoya qilishimiz kerak agar birov xafa qilsa bularni. Lekin ko'chaga chiqib ko'krak kerib yurishiga yo'l qo'ymaslik kerak bunaqalarda. Bunaqa klub ochilibdi, andaqa bo'ldi. Biz siz ham bora chaqa qilyapsiz, boshqa qilyapsiz. Nimadan umidvor bo'lib qilyapsiz? Ertaga nima deb bosh ko'tarasiz? Ertaga o'g'lim deb beshlarga solib, to'ylar qilib, qo'ylar so'yib, birov Alloh asrasin bir bola qilib qo'ysa, butun bolangiz bor, mayli hayoti barbod. Sizning orzu havaslaringiz barbod. Siz bilan er-xotinning o'rtasidagi отношения barbod. Endi o'sha farzandni ko'chaga otib olmaysan. O'ldirib ham olmaysan, lekin o'sha farzand bilan o'sha anaqani birga tashishing kerak. Yukini. Sharmandagarchiligini. Bilmayman nima deydi. Yangi znak как это назвать. Bu 9000 bor o'zi. Men unaqaga so'zdan topolmayman. O'shaning uchun jahannamga aytdim. Insofi borlar, ko'rib turib indamagan ham shayton. Ularlaydi o'zi. Buni o'sha borib aytish kerak. Xabar olyapsanmi bolangni? Bor, xabar olib qo'y. Undoq emas, bundoq. Indamay, menga nima deb ketganlar sherik o'sha gunohga. Uni bilmayaptilar-da. Tushunyapsizmi? Uni ko'pchilik aqli yetmayapti. Men ko'rib turib, teskari qarab ketsam zo'r bo'ladi. Men gunohsizman deydi. Aslida saniga Alloh ko'rsatdi-ku, o'sha gunohga sherik qilib qo'ydi. O'shadan chiroyli chiqib ketish harakatini qilish kerak. Ikki og'zim o'tib aytib qo'yib ketish kerak. Ya'ni men ko'rmasman, tarafni tutib olganman. Iltimos, o'zingizni hurmat qilmasangiz, bizni hurmat qiling, mayli, haligi ishim kiyib ola qoling deyish kerak. Shunday. O'tgan yili konsertda mana Surmaga o'xshagan juda ham har tomonlama chiroyli asarlar ko'p bo'lgan. Mana premyeralardan to'xtamayapsiz, lekin konsert uchun ham mana shunaqa chiroyli asar sovg'alaringiz bormi muxlislarga? Agar shuncha aytganimizdan sovg'a olmagan bo'lsangiz, yo'q, men talqin qilib kelyapmiz-ku, hozir yana beraman. Endi bu yil biz 4 tadan 5 tadan 6 tadan qilib berayotgan sababi konsertga yangi kelgandan keyin ishoning, men bir narsani bildim. Shu konsertdan oldin bir Hachaba 5-6 oy oldin boshlash kerak shekilli tanishtirish kerak. Konsertga kelganda 20 ta 30 ta qo'shiqni orasida endi 25 tachalar bo'ladi. Qabul qilish rosa qiyin. Haliga ashulaga naqli nima dedikin, andaqa dedikin deb hazm qilinguncha ana ashula o'tib ketib qoladi. Shu narsalar ko'p bo'lgani uchun berib taqdim. Endi nima deydi, tajribadan kelib chiqqan holda ishlayapmiz. Demak, hammasi konsertgacha muxlislarga yetkazdi. Ha, surmani qo'yishmayapti. Surma topaman, surma qo'shig'i yana konsertdan keyin mashhur bo'lib ketadi. Hitga aylanadi. Masalan, konsertlar maxsus premyera qilmagansiz. Masalan, konsert orqali уже hitga aylanadi. Lekin qolgan qo'shiqlar ham haqli edi hit bo'lishga. Lekin ularga zamon bo'lmadi. Men hammasida o'ynalmayman. Kuchim yetganicha o'ynayman, kuchim yetmagancha o'ynalmayman. Lekin bu degani hamma qo'shiqda bir har bittasi meni farzandim. Nechta qo'shiq bo'ladi repertuar? Endi ko'rasiz. Muxlislarga qiziqda. Endi muxlislarga qiziq, biletiga yarasha oladi. Muxlislarga qiziq bo'lsa, mana bu konsertlarga ham kirib ko'ring-da, orqada bo'layotgan konsertlar bor. Har kuni repetitsiyadamiz. Tap-tup fonogram aytilayotgan monondaqa bardakka pul to'lab kelayotganlar bor-da. Gap yo'q. Menda bunaqa gapni so'ramaylar ham bundan keyin. Men buni ko'rgandan keyin aytdim. O'zim boshimdan suv o'girib oldim dedi-yu. Mana deb charchamasan Usmonova dedi. Bunaqa ishlaydigan odam qolmadi musulmon. Раньше хоть как-то что-то пытались, hozir yo'q unaqa narsa. G'amsiz, tashvishsiz, shartlar qo'yib, o'rtaga chiqib ashula aytyapti. O'rtalar meni nafasim qisib, har kuni charchayapsizmi deyapti. Men siqilyapman. Dori ichaman, siqilmaydi, boshqa qilaman. Я не знаю, как себя успокоить. Nechiga chiqding deb so'ra. Mendan ko'p so'raladi. Nima qilasiz? Hadi bir xo'jayim dedi. Nima qilasiz siqdim? Nima qilib siqmayman dedi. Bu narsalarni yetkazib olishim, men bolalarim bilan o'rtaga chiqyapman deb tasavvur qilyapsizlarmi? Как можно не переживать? Menimcha bu faqat ish kostyumlarda yo gaplarda, iddao qilishda, yo shouda va kataysa qilib yurib, va chiroyli yondirib qo'yishda emas. U zrelishi.
kerak, мы делаем. Qo'shiqlar o'zini o'rnini topsa, innaki yulduzli bir oilada eslaydi. O'zini topsa. Agar meni svetim eslab aytdi, rosa zo'r lazr qiluvdi, bir oilada eslamaydi. Sen 7 dan 70 gacha, 80, 100 gacha eslayaptin, demak qo'shiqlar yashayapti. Men qo'shiqlar yashash tarafdoriman. Ustoz ijtimoiy tarmoqlarda kuzatyapman. Har kuni hamma narsaga vaqt topyapsiz. Zalga ham, sog'lig'ingiz ham, sal orqaroq yurib. Orqaroq chiqib beradigan savolim sizni hayotingizni jinoiy olamsidagi eng og'ir sahna siz uchun qaysi biri bo'ladi? Menimcha agar rostakam badiiylashtirib ko'rsatsa juda og'ir sahnasi ko'p bo'ladi, lekin men yana bir bor aytaman, tafakkur qilyapman-ku hozir diniy tafakkurdaman. Agar o'sha kunda o'tmaganimda men qiymat bilarmidim, shu bugungi qiymatini bilmasdim. Men kelgan jurnalistlarning hurmatini bilarmidim, yoki o'ynayotgan o'yinchilarning hurmatini bilarmidim. Musiqantlar necha yildan o'qigan, shular hurmatini, bugungi Alloh bergan ne'mat qiymatini bilib, dastoyni bo'la olarmidim. Men shuni ko'p tafakkur qilganim uchun hech ham og'ir kunlari yo'q. Agar Alloh bir eshikni ochadigan bo'lsa, mana shu gapni hamma burniga sirg'a qilib taqvosin, yo'qsa qulog'iga. Agar Alloh bergan ne'matidan oldin qiyinchilik bo'lsa, 5 ta eshik o'zi bekiladi. Shunda tayyor tursa, eshik ochiladi, juda katta ne'mat. Men qancha qiyinchilik ko'rgan bo'lsam, mana bu kunlar bor ekanda. Demak, men senga bu kunlarni berishimdan oldin sen shukronali qul bo'l, ko'rinamay bo'lma degan maqsadda men tayyorlagan. Shu imtihondan chiqarganim uchun balkim Alloh alam. Shuning uchun mana shu anaqada yurgandirman. Lekin tayyor chiqqanlar kim turdi aytinglar? Hech kim yo'q, tayyorda. Voy, ana ko'rdingizmi? To'yga palonchi kelibdi deyshadi. Haligi yosh qizlarni pardoz qilib kelganini ko'rasanda, orqa poddershkasini bilasizmi kim deydi? Bilmasam, endi poddershkasi kim bo'lsa, salomat bo'lsin deyman. Bilaman, 3 yilga bormaydi. Qulog'idan tortib chiqargan odam sen kimsanki, sen kimdir poddershka qilasan. Vallomatga ham aytaman-da, har kim o'ziga o'zi aytish kerak. Men kimman? Kimdir poddershka qilay, yordam qilishim mumkin. Lekin qulog'idan tortib yulduz qilish mendan emas, sizdan emas, undan emas, bundan emas, Allohdan. Shunga loyiq bo'lgan odamga beradi. Ha, oyoq osti qilishadimi? Qiladi. Holatda qilib seni ustingga oyog'ini artadimi? Artadi. Topiladi unaqa ham. Artilmadi men ustimga. Nima tuhmatlar ko'rdim. Yaqindagina davlatimiz rahbari tomonidan san'atkorlar to'y tomosha konsertlar uchun qo'shimcha soliq borasida qaror loyihasi muhokamaga qo'yildi. Nima bo'ldi? Soliq qo'shimcha soliq konsert tomosha yoki to'ylar uchun ham qo'shimcha soliq to'lash borasida loyiha hali tasdiqlanmadi, muhokamaga qo'yildi va bu ko'plab san'atkorlarga yoqmadi va e'tiroz bilan chiqishyapti. Sizga buni munosabatingiz Endi mana shu yerda bitta narsa aytdimmi, yorug'lik kiritdimmi? Soliq qaysi tomonga soliq qo'yiladi? Uni o'ylash kerak. San'atkor endi umumiy qilib aytsam borku, o'sha rahbariyatlarimiz ham eshitsin-da, biz prezidentimizga material olib kelayotganlar juda adashadi-da. Ana endi maslarga aytaman-da. Indamay keladi shu kunga cho'rdi. Voy, to'ylarda isrofgarchilik bo'lyapti, san'atkorlar qisqartirish kerak. Agar biz isrofgarchilik bo'lsa, konsertlarga qo'ymaylar bizni. Nima qilib davlat tadbirlariga bizni qo'yyapsizlar? Sizlar bugun men masalan bugungi san'atkor emasman, 40 yildan beri kelyapman. Qaysi davrda? Rashidov tufaylidan beri kelyapti sekin qurilib. Voz kechinglar bizdan. Qo'yinglar san'atkorlarni qirib yuboringlar. O'zlaring o'tkazaveringlar. Xatm Qur'on qilib, aqiqa qilib. Nima bo'ladi? Kim ishlaydi? San'atkor o'ziga o'zi eng yomoni ham, eng ishlamaydigani ham. Fonogramma qilish uchun ham nechta pul ketadi? Sanaylik. Va to'rtta bir tomosha qilsangiz, tug'ilgan kun qilsangiz, halida fonogramma aytib bo'lsang chaqirasiz-ku. Men misol yirtiq jinsida yoki eski tusga kiyinib kelsam, yoqamanmi ayting? San'atkorga qarab ko'pchilik o'zini o'lchaydi, unda emas. Haligi nima deydi? Общественный odamda kosmetologiyaga borishi shart. Это лицо народа. Kiyinib yurishi majbur. Xalqning yuzi. Kiyinib yurishi ham o'shaning uchun yirtiq-sirtiqqa men indamay turdim gapirganda. Xalqning yuzi, biz Amerika emas, biz urf-odatimiz anaqamiz bor. Lekin bularning pardozi bormi, boshqasi bormi, soliqdan olyapti. Bironta qo'shiqqa pul to'lanyaptimi bizda? Soliq yaxshi. Har bitta bayramga pul to'lashga qurbiylar yetadimi qo'shiqda? Zakaz qilayotganda to'langlar, gap bo'lishi mumkin emas. Ya u san'atkorlarni qiryapsizlar. Bugungi kunda juda ham qiyin. Oldingidaqa sponsor yo'q. Oldingidaqa sevib qolib sponsor bo'ladi-ku, mayli-da. O'ynash bo'lsam. Yo'q, u ham yo'q hozir. Aqlli yo'q qoldi hamma. Meni qachon ishlab berasan pulimni deydi. Bitta podarka qilsa, sana 1 yil oyoq osti qiladi, pul qilib. Ko'ryapmanmi?
bor ko'ryapmiz. Endi haqiqatni aytadigan bo'lsak, buni kesmasdan haqiqaticha qo'ysalaring, hamma fikr qilsin dasturxonga. San'atkor yomon bo'lsa, san'atkorni puli ko'rinayotgan bo'lsa, biz haliga har kuni ko'z-ko'zchimiz. Biz ko'z-ko'zchimiz. Qilishga majburiyatimiz bor. O'zbekistonda san'atni o'sayotganini biz dunyoga chiqaryapmiz. O'z-o'zidan menga yo Isroil, yo Amerika, yo Hindiston, yo Arab, yo boshqasi kiryaptimi? O'sha ko'z-ko'zim uchun kiryapti. Meni ishim shu, vazifam shu. San'atkor vazifasi shu. Kelsa 15 gapirishi noto'g'ri. Ularni kesish kerak, chopish kerak. Lekin yurtidagi bor narsani ko'rsatadi-da. Biz xalqimiz mana shuni, masalan, men kosmetologiyada ko'rsatyapman, bitta Lamborghini puli, bitta haliga apparat. Bu siz boring degani emas. Masalan, lekin qurbi yetgan общественный odamlar bor-ku, borishga majburiyati bor, borsin. Pulni cho'ntagiga tiqmay, hali kesormasin degan maqsadda qilyapmiz. Masalan, biz reklama qilayotgan bo'lsak, bizga besplatno qilib qo'yadi, bizniki aytamiz shu narsani. Lekin men odatini yashirmayman, hamma yo'lda aytaman. Shu masala chiqyapti. Topinglar, lekin 30 yoshgacha любой narsa qizlarga harom. Alloh bergan go'zallik, go'zal qizlar. Hamma narsani qilib tashyapti 18-19 yoshda, o'shancha o'tgan safar so'kdi. Qilmanglar shunaqa. Chunki qizlarimiz o'zi tug'ma go'zal. Мы азиаты очень красивые. O'zbek, tojik, очень красивый. Qozoqlarda qanaqa bo'y uzun chiroyli qizlari bor. Zачем вы tуда-sida qo'yib? 40 dan keyin men o'zim sizlarga maslahat beraman. 40 dan keyin bu remont qilib. Chunki yig'ishtiriladi, 40 dan keyin osiladi odam. Shuning uchun aytilyapti, odamlar bilib, конечно, сыр в масле. Да я не для тебя говорю. Кто лежит на диване, пусть и лежит дальше. Vaqt soat kelib bilgan biladi. Men просто aytayotganim, biz san'atkorlarga ko'p umumiy men masalan qo'ltig'imga ham olib boraman. To'g'risida haliga qo'ylarni yoniga mollarni qo'yib boqaman. Charchadim. San'at birov isrofgarchilik bo'lsa ham, san'atkorlar davlatda masalan senatda o'tirganlar, deputatlar hayotiga qaranglar, qizlari qanday yuribdi, qaranglar. Isrofgarchilik qayerda ekan? Biz ishlamayapmizmi? Qachon uxlaganimni kim ko'rdi? Aytinglar. Men yig'lab boraman. Men kecha bukri yig'lanaman uyda. Charchab ketadi odam. Ertalabki 10 yerni chiqib ketib, sport kerakmi? Kerak. Я должна быть в форме. Я вам нужна. Qachon siz boryapman? To'laganda to'lib, to'lamaganda to'lamayapsiz. Indamayapsiz uni. Endi nalog. Mayli. Kimchi deydi, kim ishlaydi, kim yangi qo'shiq qiladi? O'ldiringlar san'atni. Gap bo'lishi mumkin emas. Nalog tugul litsenziyani ham 10 barobar qilib qo'yinglar. O'zlaring ashula aytinglar. Boshqa gapim yo'q. Ayrimlar shu uzr gapingizni bildim, ayrim san'atkorlar shu litsenziyani ham gapirganda, ya'ni biz litsenziyaga ham pul beramiz, ham soliq tomondan bizni nima qilyapti? Litsenziyani o'zini paytida aytdim, o'zini paytida soliqdan ozod qilish uchun litsenziyani hammani o'ziga yarasha urbiniga qilinadi. Nalogni qayerdan to'lanadi? Konsert, xalq konsertlaridan to'lanadi. Tushunyapsizmi? Hozir endi to'ylardan oladigan bo'lsa, to'ychivon masalan bir san'atkorga nalog to'lash uchun yana shuncha pul to'lash kerak. Hamma ham o'g'ri emas, ishlab topayotgan ham bor biznesmenlar. Shu davlatga qog'oz qilib olib kirib ketayotganlar hammasilariga o'xshab они не получают, они зарабатывают. Вот эти вот если мы разницу поставим, кто получает, пожалуйста, да вы хоть трижды налоги сделаете. Слушайте, а вы откуда вы вот эта машина, ваша дочка, ваш сын, Англия, Америка, так. А вот этот зарабатывает, этот что делает? Налоги платит? Платит. To'y qilish haqqi bor. Nima aytaman? Bu bilan buni Da не хотите san'atkor? Bittadan o'ynashini olib chiqadi-da, ashula ayttirishadi, boshqa yo'q. Asl san'atkor chiqishga qiynaladi 3 kungacha, bundan keyin ham qiynalar ekanda. Hozir ham orqasida mana aytib shu kunlarda eshitdim. Bilasizmi, kim поддержкасы deyishyapti. Ammo nima qilay поддержкасы bo'lsa? Так идите, пойте и работайте, пусть они платят налоги. Borarmikin xalq shularga? Hadi bismillahirrohmanirrohim. Shundan boshlaylik. Madaniyat qayergacha boradi? San'atkorga tosh otishdan oldin men butunlay hamma san'atkorlar uchun aytyapman. O'zaro bir-birimizni go'shimizni yeyishimiz mumkin. Ahmog'imiz ko'p, san'atga zalotnilar ham ko'p-da. San'atkor, sizlar ham san'atkor deyapsizlar, hammasi san'atkor emas, ijrochi ko'p. Ijrochi ko'p. San'atkorlar juda 3 ta 4 ta chiqadi san'atkor chiqsa. Kim qo'shig'i yozyapti? Hamma eski qo'shiqlarni olib kelib remix qilib aytilyapti. Yulduz qashta to'y kirsang Yulduz Mo'ron qo'shilar. Birinchi ma'na avtorskiy pravamni pulimni yig'ib bersin, davlatimiz ne налогdan gapirsin. Давайте будем считать. Сколько лет поются мои песни? Я хоть копейку попросила? Нет. Shu qo'shiqlarga nisbatan rivojlanib keldi yoshlar. Ana endi mana ham pul to'layman, men pul so'rayman. Pulimni to'lab qo'ydim. Shuncha yillikini mana olaman. Я не буду петь. Налоги пусть платят они, которые будут петь. Я, например, не собираюсь все это делать. Мен концерттан to'lasam.
Litsenziyani to'lasam. Konsert qilayotganda men bitta o'zimgami to'layapman litsenziyani. Butun ishchilarga kim ishlatsam olaman. Va keyingi savolimiz, yana konsertga qaytamiz. Nalogdan gapirdilar. Konsertga qaytamiz. O'tgan yili qishda bahoriy konsert bergandingiz 20 kun. Bu safargisi 19 kun va yana 4 ta seans bor. 24 ta konsert xullas. 24 ta konsert va beradigan savolimiz bahor bilan bog'liq konsertingiz. Bundan tashqari Zo'rtavada ham premyeralar qilganingizda studiyalarni ko'rdik. Bahoriy kayfiyat. Bahorni shunchalik yaxshi ko'rasizmi? Men hayotni yaxshi ko'raman. Chunki hayotda yashab fikr qilib bu yoqqa tayyorgarlik qilyapman. Hayotni yaxshi ko'raman. Hayot degani mana ko'pchilik voy o'lib qolibdi deydi, men o'shancha ko'p anaqa qilmayman. O'lmaydi, odam ko'chadi. O'ladi, boshqa palto kiyg'izishadi u yoqda. Bu badan qoladi, boshqa badanga o'tadi. Hayot bu. Hayotda kitoblarda o'qisanglar, anaqa qilsanglar, o'lim yo'q. Yes, bardavom. Faqat insonlarga berilgan bu narsa. Qolgan qurt-qumursqa hasharotlarga, hayvonlarga berilmagan. Просто люди не понимают это-da. Hayot go'zal-ku. Tafakkur qilib yashash undan go'zal. Shuning uchun azizlarimiz, men nalog haqida qattiq gapirgan sap bo'lmanglar, lekin qo'shiq do'zlaringga tasla yaqinda xudo xolasa. Chunki asl san'atkorlar shunaqa bo'ladi-da. Kimga yoqadi nalog qadi. Endi kimni qorni og'rib qolsa, san'atkorga osiladi. Tevada qiladigan. Xalqni sveti vaqtida emas. Ano gestlar chala-chulpa ishlamayapti. Masalan, deylik, o'sha elektrichество beradigan. Safa oxirgi savolim. Viloyatlarda ham Men sizdan savol so'raman, xotib turing. Nimaga atga qarashmayapti? Xalqda boshqa g'ami yo'qmi? Ha? Xalqda mendan ko'ra sizlar ko'proq xalq ichida yurasizlar, a? Men-ku to'ylariga borib anaqa qilib, xalq ichiga tushinglar, qancha g'ami bor. Maktablar nima bo'lyapti, o'qituvchilar nima bo'lyapti, qanaqa отношения bo'lyapti, как относятся к нашим детям. Xotinlar uyda o'tira olmayapti, ovqatini qila olmayapti, bolasining anaqasidan yaxshi pampers chiqib qolgan. Hay, bu narsalarga shuncha narsaga qarash kerakda. Sizlar yana o'tirib olib san'atkorga. O'zi san'atkor bahona bo'lib qopti. San'atkor bilan shirma qilmasin hech kim. San'atkor iting tug'sa, mushuging tug'sa, bolang tug'sa, to'y qilsang, ko'paysang, ozaysang san'atkor kerak. Seni yuzingni ko'rsatish kerak. 100 marta olib borib tuxumingni, atlasingni, gilamingni qo'yib qo'y. San'atkor borib domir qilmasa hech kim it qaramaydi. Shundan boshlaylik bo'lmasa. Futbolga ham san'atkorlar dabr-duburlarni qo'yib qo'yadi. Где он не нужен санаткор? Кто будет наши зарплаты платить, чтобы мы платили налоги? Налогdan qochadigan joyimiz yo'q. Bizni pulimizni vaqtida o'dashsin, to'lashsin. Qo'shiqlar yozamiz, qo'shiq qolishadi, yangi qo'shiq. Hammayni bunday qilish kerak ekan, bunday qilish kerak. Rahmat ham deyilmaydi-ku bizga. To'lasin, biz ham nalog to'laylik. Sizdan o'gina, bizdan bugina azizlarim. Qarang, hozir masalan Toshkent uchun, Toshkent viloyati yoki mana shu atroflarda Ozodbek kreslada o'tiribdi, undan so'rab o'tirmaylar. U ishlayotgan ham yo'q, nalog ham to'lamaydi. Bizdan so'raylik ishlayotganlarda. 20-30 kunlab Toshkent shahrida har yili konsertlar berasiz, betakror, go'zal konsertlar bo'ladi. Viloyatlarda va yoki chet ellarda ham qilishni reja bormi? Chet ellarda bo'lyapti. Chet elliklarda o'zi chiqadi konsertlar, lekin hozir ko'ryapsiz, dunyo notinch. Dubaydagi konsert majbur biz qoldirildi. Hali sizlar bilmasdan turib biz hidini bilib to'xtatganmiz o'zimiz. Oldindan kelganmiz degan xabar. Lekin bor rejada. Rejalarda albatta bor. Bu yana bir bor aytaman. Onlaynga qaranglar, milliondan ortiq odam kiradi, xilma-xil. Qo'shiqlarda boshqa tillarda aytilyapti. Nima uchun? Kiyilgan kiyimlar gapirilyapti, chevarlar sotyapti kiyimini. Это же тоже все крутится бизнес. Qatdan bu pul aylanyapti O'zbekistonga. Kelib zakaz qilib ana qilishyapti, masalan deylik. Bu juda katta narsa-da. Это иммунитет денег работает, иммунитет, колесо работает, да? Endi biz hamma to'xtab qo'ysak, albatta anaqa bo'lmaydi.